Poytaxti jahonda, Xorazmshoh tomonda, g'aroyiblar bor anda, o'lmay desang armonda. Urganchni bir ko'rib ket, bozorlar rasta-rasta, do'konlar ham payvasta, taom tayyor bir pasda, qolmay desang dilxasta, Urganchda kayf surib ket. Xorazm shoh eli dilnavoz, qo'llarida o'rdak g'oz, qizlaridir ko'p tannoz, sevay desang biron yoz, Urganchda bir turib ket. Podshoh bir, Xudo bir, va'da ham birdir, sabr qiling haloyiq, Xudo sobirdir. Xorazmshoh taxtdan turadi, sipohlar yo'l ochmoqchi bo'lib xalqni itara boshlaydi. Xalq esa birdan yoppasiga yerga yotib yo'lni to'sadi. Qabilai olam, qabilai olam, jasadimiz ustidan o't bosib qadam. Bir yoqdan Xorazmshohning katta ulamolaridan Imom Shahobiddin Avahiy paydo bo'ladi. Bu murdalik bid'atdir, tur ey haloyiq, faqat Tangri taolo sajdaga loyiq. Asta-sekin tura boshlaydi. Imom Xorazmshohga qarab, payg'ambar ham, choryor ham bo'ldi sargarda, umr o'tkazib chodirda, jangda egarda, charchadingmi qo'lingiz g'azo jangida, oyog'ingiz to'ldimi ot uzagidan, yo amirlar mo'minin omad kutmak bas, poytaxtni tashlamang, taxtsiz shoh bo'lmas. Buyuring amirlarga bo'lsinlar hamkor, siz bo'ling lashkarboshi va sipohlar. Imom, imom, qo'yingiz bu gaplar bekor, Haq taolo o'zidir men nasihatkor. Biz tayyormiz yo'lga boshla, biz hukmdor. Qo'ying, qo'ying o'g'lonlar, bu gaplar bekor. Bizni ayang, tashlamang, mo'g'ul ko'p g'addor. Beklar tortining karvonni, muhlat fursat bor. Shoh turadi, beklar xalqni itarmoqchi bo'ladilar. Sahna orqasidan jangovar musiqa eshitiladi. Jaloliddin shahzoda Manguberdi, u g'oziydir, u sardor. Xorazm mardi kelayotir, mo'g'ulni qochirgan kishi. Baxtiyor aylagay dunyo gardishi. Jaloliddin yonida Nasaviy va bir to'da askar ila kirib keladi. Jaloliddin, men sendan emasman, rizo, nega taxtim atrofi nifoq u nizo, nedur devon, devonga yo'q sizda davo, shu javobmi o'g'ildan otaga ravo, devon nima, maqsad nima, baxti bad o'g'lim, sen donoyu tentakmish yetti iqlim, bo'ysunarkan falakning kafroftoriga, bo'ysunmayman shum falak ixtiyoriga, faqat sizmi ixloskor shoh diyorga, nafoqlar oshyon qasringiz ey shoh, qinga qaytmas qilichim shohdir Olloh. Birlashmasa bu ellar, beklar, o'lkalar, Xorazmshoh taxtiga pes mo'g'ul kelar. Javobim shu, keraksa eshiting yana. Topib tursa yurak rost cho'kmaydi siyna, ulug' davlat tiz cho'kmas, botir yolbormas, chinor sinar egilmas, badov ot hormas, Chingizxondan qo'rqmoqlik kurashimiz o'lim, sizga harom emas, o'zgadir yo'lim. Bu xunrezlik, qonxo'rlik oqibat bekor. Ey padari buzrukvorim, shunda xatong bor, tavakkalning sabringdir yo'qmi poyasi? Siz deysiz men dunyoda Tangri soyasi, lekin soya qochmaydi nuqul bir tomon, u ham bosar kechki chog' tog' dashtni imon. Sirdaryoda dushmanni qaytarish uchun menga lashkar bermasdan ketdingiz nechun? Garchi sizdan beruxsat tashladim turdim, quyonlarni qochirdim, yovni ko'p qirdim. Hanuz nomim aytilsa qaltirar Chingiz, bu lof emas ota siz faxr qilingiz. Muhringiz bor ekan hukmi obro'yi, ayting menga bosh egsin beklar yurti bo'yi. Qo'shin boshlab Chingizni qilay toru-mor, shunchalik ham o'g'lingiz taxtga havaskor emish, unga lashkarning jilovini tut, sizga esa sultonga kafan va tobut. Yo'q sarkarda, Qutbiddin o'zlig'o shoh kenjam, qani o'sha? Chiyillar beshikda bag'am. Xaloyiq yo'l bersangiz jo'nasin sulton. Yo'llarda bor ko'p zahmat, xatar beyon. Sulton guruhi jo'nab ketadi. Sahnada haram xotinlar o'tadi. Jaloliddinning onasi ham o'tar ekan, o'z kanizalari bilan to'xtab qoladi. Ona, so'yla, kim haqli, otam yoki men? Qarorimga ishonay, so'yla toki sen.